Hop, barchangizga kun xayrli bo'lsin deymiz. Hurmatli obunachilar, mana Tojikiston Simjun paroda sololarimiz, ya'ni 1-2 tuma sololarimiz yetib keldi. Soni 50 bosh, xudo xolasa to'liq videoda ertaga Aslbek us kanalida batafsil ko'rib borishlaringiz mumkin. Haqiqiy nomer adinlardan kelgan kashtanlaridan 1-2 tuma sololar. Like bosib, podlisha qilib chorva gruppalariga, qo'yish xovozlariga podlisha qilib yuborib qo'ysalaringiz biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. Va jonavorlar qaranglar, haqiqiy kashtan simjunidan boqaman deganlarga nomer adinlaridan keldi. Hurmatli obunachilar, mana jonavorlar. To'liq video ertaga Aslbek us kanalida batafsil ko'rib borishlaringiz mumkin. 50 boshga yaqin keldi sog'liqlarimiz. Yana keti bor, xudo xolasa qolganlarni ham sizlarga olib kelib, qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz mana. Jonavorlar sog'liqlar. Lobarlardan. Deyam go'zallari, o'ta go'zallari keldi. Hurmatli obunachilar, haqiqiy kashdan o'zi to'laydigan parodalardan mana jonavorlar. Like bosishga arziydimi? Bitta like bosib qo'yinglar, podlisha qilib. Jonavorlar, qiziqqanlar mana shu pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda sizni xonadoningizga yetkazib berishga harakat qilamiz. Ashaqqa yuraversin-da bitta. Aşağıda hem şuyun çekeyim, aşağıda hem kozu şekilliydi ha da açmazsan. Düşün de. Çin açın çek. Hala hürmetli abunacılar kozu çakarken hala. Hala çip üzümeyken kozu. Koy var oraya ki. Şaşılamız hürmetli abunacılar. Eğer de bana şimdi koy aktarı yürüyen kirkelerimizde. Fadili sakılı bir bar koysalayın. Sizin hem faydan isteyen buladık. Daha olası. Mana sog'liq sezonimizdan boshlandi. Xudo xolasi sizlarga eng so'nggi va eng so'nggi zo'r-zo'r udar-udar sog'liqlarni olib kelishdan to'xtaymiz azizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. To'liq video ertaga Aslbek us kanalida batafsil ko'rib borishlaringiz mumkin azizlar.